Alaykum, qadri baland qadrdonlar. Xudo xohlasa, mana JAC mashinamizga аккуратно qilib to'rtinchi поколение original запчасть lar qo'yib berdik. Запчасть lar bilan qisqacha tanishtirib boshlaymiz. Qani, ketdik. Mashinamizga to'rtinchi поколение original запчасть qo'yib berganmiz. Bu taraf qismiga 65 talik аккуратный qilib половод kranlar bilan qilib berganmiz. Bu tarafiga esa 80 talik uzun ballonlar bilan аккуратный qilib, чётко qilib, uchta lentalar bilan половод заправочный larni аккуратный qo'yib berganmiz. Salonni включатель imiz, ex original reduktorimiz, italyan Strada firmaniki original injektorimiz va STAG 200 Go Fast. Akamizga rahmat, bizga ishonch bildirgani uchun. Ishonchlarini, xudo xohlasa, oqladik. Kimga shunaqa sifatli metan va propan xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol qo'yib beramiz. Ulug'bek Metal Servisga aloqaga chiqishingiz mumkin. JAKi bor yo metan va propan qo'ymoqchi bo'lgan akalarga jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar.